Я пьяный молодой, в бары как домой. Ye, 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 ye. Ye, tog'am, tog'am, tog'am. Alo, assalomu alaykum, tog'a. A jiyan, biz qishloqdan shaharga uyingga mehmonga boryapmiz. O'zi bir xona uyda tursang, nima qiladi shu kelaverib, tushunmayman. A bo'ldi, bo'ldi, kelaveringizlar. Qachon kelasiz? Shunga qarab bizlar ham reja qilamiz. A biz kelganmiz, eshigingni tagida turibmiz, och. Ham bizni tovuq katakdan ozgina katta ekan a. Mana uylar shinam ekan a. Ha, juda qulay, mehmon kutishga mo'ljallangan bir xona. A endi jiyan, biz uzoq yo'ldan kelgan, charchaganmiz, bir uxlab olsak, qayerda uxlasak bo'ladi? A, sizlar shu yerda uxlanglar. Sizlar qayerda uxlaysizlar? Bizlar moshinda uxlaymiz desam, rahmi keladi. Keyin uyiga ketadi. Ba'zida yetim bo'lmaganimdan afsus qilaman. Ma'lumotlarga qaraganda, uyga ko'p mehmon kelishi oilaning buzilib ketishiga sabab bo'lar ekan. E, baloni yebsan. E, uzr, kelin. Ya, tog'a, ularga e'tibor bermang, ular gapiraveradi-da. Lekin bilmasa ham gapirmaydi shular. E, man bu nima yuvilmagan? Ha? Bir xona bo'lgani uchun yuvilmaganmi? Kelaver ekanda endi, ha deb mehmonga. Yuvib qo'yman buni, tushunyapsanmi? Vannada uxlab yuribman. Odamda sal kalla bo'lishi kerak, kalla. Ma, yuvib qo'y. O'zi jiyanimga sevganini olib bermagan, o'shaning uchun har kuni urush qiladi. Nima ovqat yerkanmiz o'zi? Bilmadim. Zerikmayapsizmi? Ha, yo'q. E, bir nima so'rayman deyman, shu viloyatdan keladi-ku, mo domda yuragim siqyapti, zerikib ketdim deyaveradida, shu sizda shunaqa bo'lmaydimi? Ha, yo'q. Ha jiyan, bilib turibman, namyoplaringni tushunyapman, bilmaydi deb o'ylaysan. Bilaman, san ham bir xonali uyda turib qiynalib ketding. Tog'a, tushunarkansiz-ku. A, bilarkansiz-ku o'zingiz shu ichimdan narsalar qanday aytishni bilmay yuruvdim. Mana yana 3 kun turamiz.